Alo. Taksi chaqiruvmidingiz? Ha. Ha, tushmaysizmi? Yarim soatdan beri kutib turibman. Voy, hozir tushaman, sal esimdan chiqib qolibdi-da. Yo'q, tushing, отказ qo'ring bila. Voy o'lay. Qanaqa taksi chaqirib qo'ydim. Buni ovozini qara, vajohatini qara. Tushmaydimi bu? Tushsa yirtaman. Jinniman, jinni. Nega badarbas ovoz sohibini kuttirib qo'ydim? Ovozidan kinolardagi Jean-Claude Van Damme, Arnold Schwarzenegger ovozlariga o'xshab ketadi. O'ldim. Tamom, o'ldim. O'zim ahmoqlik qilib kuttirib qo'ydim. Nima bo'lsa bo'ldi. Undan uzurimni so'rayman. Okajon, ming bor uzr. Chiqdingizmi, aka? Urrat ekansan. Chirri. Ovozing bir dunyoni titratadi. Bitta tupurugimga cho'kib o'ylasan-ku. Silvestr Stallonemi deb o'ylama ovozingdan. Nima do'st, aka? Aka dema, hayda. Bitta oka dedi. Aka. Ey, qo'rqib ketdim. Nella Maria, Nella Maria, Nella Maria, Nella Maria, Nella Maria, Nella.